Bugün sizler bilen, noodatiy bo'lgan texnika bilen kısqacha tanışıp chiqamiz. Ushbu texnikamiz montaj ishlarida juda ham az qotadigan Zumlyon zavodida ishlab chiqarilgan monolit, ya'ni podyomnikimiz hisoblanadi. Mana endi noodatiy texnikamizni birgalikda boshqarib ko'ramiz. Texnikamizning boshqaruvi hamma narsa mana shu yerdan. Mana shu yerdan ko'tariladi, texnikamizni ham harakatga aynan mana shu yerdan keltiriladi. Qani endi birgalikda ko'tarilib ko'ramiz. Ko'rayotganingizda juda ham balandga chiqotdi. Ko'tarilish tezligi ham yomon emas. Bir zumda ko'tariloqdi. Balandlikni o'zingiz ko'rib turibsiz. Platformamiz 450 kg'gacha ko'tarishga mo'ljallangan. Ushbu texnikamiz bilan siz o'zingizning qurilish ishlaringizda, montaj ishlaringizda xohlagan amallaringizni bajarsangiz bo'ladi. Ushbu texnikamiz bilan obyektga yaqinroq yoki 360 gradus aylanasiga ham ishlashingiz mumkin. Qulay va soddagina upravleniya bizga texnikamizni har qanaqa usulda ham boshqarishga yordam beradi. Xavfsizlik tariqasida bu yerda balandlikda turganingizda mana shu joystiklarni yoki boshqa tugmalarni bosganingizda texnikamiz faol holatda bo'lmaydi. Chunki bu yerda mana bunday pedalimiz bor. Shuni bosganimizdan keyin texnikamiz faol darajaga keladi. Ko'rishingiz mumkin, texnikamiz turgan holatida ham 360 gradus aylanasiga ham ishlay oladi. Aziz do'stlar, biz sizlar bilan ushbu texnika bo'yicha qisqacha gaplashib o'tdik. Xudo xolasa, tez kunda ushbu texnikamizga to'liq obzorni YouTube kanallarimizga joylaymiz. Ungacha esa batafsil ma'lumot uchun esa mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Zo'r-zo'r. Tugadimi?